Assalomu alaykum aka ukalar, ag'ayin jamoalar. Aynalar laykni bosib gumburlatib grupama grupa поделиться qiling. Chunki bu foydali video va barcha videolarimizdan o'zgacha video. Aka ukalar, ba'zi birodarlarimiz, ba'zi nima ko'plari hozir экзамен qog'oz, sertifikat olaman deb turib, ko'p посредник lar hozir aldab ketyapti. Chunki gruppalarga girib turib, gruppalarda bir video qilib taylaydi. Biz deydi video sertifikat olib beramiz, o'ytamiz, bitamiz deb kidat qilib 8 000 taylaydi. Keyin yana keyin misol uchun shulda 7 000 tayla, 15 000 deb insonlar kuyib qolyapti. O'zimizning nechta birodarlarimiz telefon qilib aytgani uchun bu videoni qo'yapman, qilyapmizki, ertan boshqa bolalar ham kuyib qolmasin. Hozirgi kunda o'zi borib qatnashmasa sertifikat bo'lmaydi. Borib o'qib, aloqib, tayyorlanish kerak. Tayyorlanma bolalar o'qityapti. Borib kichkina ishlasa, borib o'qib turib, o'qitadi, ko'rib turib, topshirib ketyapti. Pulman hech narsa hal bo'lmaydi hozir shu kecha kunduz. Aka ukalar, ag'ayin jamoalar, aldanib qolmangizlar. Ba'zan birodarlarimiz munov deydi, sertifikat qiladi ekan deydi, o'g'a taylaydi, ol o'g'a taylaydi. Shunima necha insonlar aldanib qolyapti. Gruppalarda jiribdi shunaqa videolar. Va yanaki Telegram gruppalar bor. Shularda jiribdi. Aldanmangizlar aka ukalar. Men bu video mening o'zim uchun emas. Menga bu video, misol uchun, bu sertifikat hayotda kerak emas. Bu video shu sizlarga yetib borsin deb, ba'zan birodarlarimizga yetib borsin deb, shutib turib kuyib qolmasin. Ba'zanlar aytadi, men deydi hozir 15 ming ber deydi, men deydi hozir sertifikatingni to'g'rilab beraman deydi. Ularga ham ishonmangizlar. Ta o'zingiz borib kirib turib экзамен dan o'tsangiz, o'tasiz, olasiz, ana shu экзамен ga ishoning. Boshqa hammasi фальшивый. Ксерокопия qiladi, печать qiladi, beryapti. U hech yerga ish bermaydi. Agar bir marta ololmasangiz, ikkinchi marta olishingiz mumkin. Har bir inson o'zini sinab ko'rish kerak. Shuning uchun ag'ayinlar, o'qitaman degan odamlar bor, shu tanishlarga, o'zimizning bolalar bor. Shu o'zimizning bolalarga chiqib turib, shu yordam beradi, o'tib ketasizlar. Nima deyman, jonlaringiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Barchalaringizni Alloh o'z panohida asrasin. Aka ukalar, bizning Telegram kanal bor, Telegram gruppa bor, Telegram Laqaylar birligi 8. Onda ish navol. Qo'rqmasdan kiraveringizlar aynalar. Inshaalloh, agar sizlarda ish bo'lsa, sizlar ham tanlay bersangizlar, u yerda odam ko'p, inshaalloh tanlaganingizdan ishchi, рабочий lar ko'p inshaalloh. Nima deyman yana bir marta, o'zlaringizni asrangizlar. Faqat gruppama gruppa tanlab qo'yingizlar. Mumkin birovning oldidan shu chiqib qolsa, sizlar sababli birov bir ag'ayinlarimiz kerak bo'lmaydi. O'zingizni asrang. Massaj, hijoma xizmatlari bor. Mana hoji bobomiz sizlarning xizmatlaringizda Moskva, Podmoskvada yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga. Mana bu akalarimiz, akalar, ukalar ko'chaga chiqolmaydi ekan, o'zlarining yotgan joyiga, ya'ni uyiga kelib, buni massaj, hijoma qilyapti, o'zingiz ko'ryapsizlar. Kimki o'zini mana shunday qilib лечение qildirmoqchi bo'lsa, akalar, ukalar, bemalol mana hoji bobomizni o'ziga telefon qilib bog'lanasizlar. Xohlasalar joylaringizga keladi, xohlasa hoji bobomizni o'zining ofisiga boringizlar. Ekranda ko'p telefon nomeriga telefon qiling. Ha, aytib deysangiz, albatta aksiyasi bor. Xohlasangiz o'zining politinkasiga boringizlar, akalar, xohlasangiz telefon qilsangiz, o'zi mana shunday лечение xizmatlarini sizlarga ko'rsatadi. Mana bu joy esa bu xo'jayinamizning o'zining politinka joyi, akalar, ukalar. Bemalol mana kelaveringizlar, aka ukalarimiz buni qo'ldan kelganicha massaj qilib, qo'ldan kelgancha xizmatlarni ko'rsatyapti. Marhamat, sizlarga men xo'jayinamizni tavsiya qilib qolaman. Mana shunday qilib davolanib ketishingiz mumkin.